avlod imbat kamol va bilimli bo'lib yetishishlari uchun katta imkoniyatlar o'z eshigini ochmoqda. Jumladan bugun Zakovat intellektual o'yinlarining o'tkazilishi ham an'anaga aylanmoqda. Joriy yilning 21-iyul kuni Paxtash tumani Oqtepa mahallasidagi Norquvvat ota bazargohida 3 sektor hududi yoshlari o'rtasida ham bu musobaqa o'tkazildi. Unda sektor mahallalari yoshlaridan iborat 15 ta jamoa o'zaro bellashdi. Paxtachi tumanidagi 3 sektorda bo'lib o'tadigan mahallalar aro zakovat o'yiniga tashrif buyurganmiz. Bunda o'sha 3 sektorda yig'ilgan mahallalardagi zakovat o'yiniga kelgan yoshlar bor. Biz o'sha Qirgul mahallasi jamoasidan tashrif buyurganmiz. Bunda o'sha zakovatning asl maqsadi o'sha yoshlarga bilim almashish va yaqin o'rtoqlar bilan muloqotda bo'lishimizga yordam beradi. Mahallalardagi yoshlarning vatanimiz, xalqimiz, milliy qadriyatlarimiz, tarixiy, ma'naviy merosimizga hurmat va sadoqat qilib tarbiyalash, dunyo qarash va fikrlash doirasini kengaytirish, ijodiy salohiyatini oshirish, ma'naviy barkamol shaxs bo'lib voyaga yetishlarida ko'maklashish, iqtidorli ijodkor yoshlarni rag'batlantirish, ularni o'z aql-zakovatini namoyon etishga ko'maklashish, kitob o'qishga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirish maqsadida tashkil etilgan Zakovat intellektual o'yinining 3 sektor musobaqasi yoshlardagi yuqori kayfiyatni shakllantirmoqda. Biz bugungi Zakovat bilimdonlar o'yiniga o'z mahallam, o'z jamoam bilan tashrif buyurdim. Biz Globat mahallasidan kelganmiz va o'yin juda ham qiziqarli o'tmoqda va men bundan juda xursandman va ko'plab motivatsiyalar olyapman. Ya'niki, boshqa o'zim tengdoshlarimdan energiya olyapman va ko'plab ma'lumotlarni o'zimga o'zlashtirayapman. Savollar juda ham qiziqarli va juda ham teran fikrlarga boy bo'ldi. Rasmlarga binoan olib borilgan savollar juda ham qiziqarli o'tdi va biz ularni ko'pchiligini o'z jamoamiz bilan javob topishga harakat qildik va ishonamanki, biz bugungi o'yinda g'olib bo'lamiz va o'zimiz mahallamizni nomini yorug' qilamiz. Ikki turda o'tkazilgan musobaqa qizg'in bahslarga boy bo'ldi. Musobaqa so'ngida o'zaro ballar teng kelib qolgan Suluqo'rg'on va Obidon mahallalari jamoalari o'rtasida g'olibni aniqlash uchun qo'shimcha savollar o'ynaldi. Ballar yana va yana teng kelaverdi va nihoyat 5-chi savolga Suluqo'rg'on yoshlarining qo'llari baland keldi. Yakuniy natijalarga ko'ra 1-chi o'rinni Suluqo'rg'on mahallasi, 2-chi o'rinni Obodon mahallasi, 3-chi o'rinni Qirgul mahallasi jamoalari faxrli o'rinlarni qo'lga kiritdilar. Musobaqa so'ngida tuman yoshlar ishlar agentligi va sektor ma'muriyati tomonidan g'olib va faol ishtirokchilarga esdalik sovg'alari va diplomlar topshirildi. Madina Erkin va Jamolbek Salomov Paxtachi Media uchun maxsus tayyorlandi.